Dron orqali baliq ovi bilan shug'ullanish, baliq tutish mumkin ekan. Bu narsani avstraliyalik ixtirochi isbotlab berdi. Sam Forman ismli baliqchi suvda turli xil kemalar orqali baliq tutish Avstraliya hududida taqiqlangandan so'ng qonun qoidalarini buzmagan holda dron orqali baliq tutish yo'liga o'tgan va Sam qonunda havoda turib baliq tutish man etilgan degan joyi yo'q deb o'zini oqlab ketdi deyishimiz mumkin. 13400 AQSh dollarini sarflab aynan mana shu dron yasalgan. Unda 27 dyumli 6 ta parraklar mavjud. Havoga ko'tarish uchun 25 ta akkumulyator kerak bo'lgan. Xullas, bu shov-shuvli videodan Avstraliya aviatsiya xavfsizligi boshqarmasi ham xabardor bo'lgan albatta va shu sababdan qo'lbola dron tayyorlab undan foydalanganligi uchun Semni 10,000 dollar qiymatdagi jarima kutib turgan ekan. Demak, dronni yasash uchun ketgan 13,400 dollar hamda jarimaga ketilgan 10,000 dollarni qo'shib hisoblaydigan bo'lsak, bunaqangi baliq ovi Semga 23,400 dollarga tushibdi.